Marozen Mavzusi, Biorganic Kimyoga Krish, Organic Brickmalar, Klasifikatsiya sabab nomlanishi. Biorganic Kimyo, organizmda bo'ladigan modda almashinuv jarayonida ishtirok etadigan organik moddalarni tarkibi, tuzilishi, bajariladigan vazifalarini o'rgatadigan fan. Biorganik Kimyoda barcha organik birikmalar ikkiga bo'linadi. Birinchisi biopolimerlar. Organizmda bo'ladigan jarayonlarda ishtirok etadigan yuqori molekular organik birikmalardir. Bularga peptidlar va oqsillar, uglevodlar, nukleik kislotalari va lipidlar kiradi. Ikkinchisi bioregulatorlar. Bioregulatorlar moddalar almashinuvini boshqarishda ishtirok etadigan quyi molekular organik moddalar. Bularga vitaminlar, gormonlar, dori vositalari va boshqalar kiradi. Organik birikmalar ikki asosiy xususiyatiga qarab sinflanadi. Birinchisi molekulaning evlerot skeletining tuzilishi bo'yicha klassifikatsiya, ikkinchisi molekuladagi funksional guruhning tabiatiga qarab. Uglevodorod skeletining tuzilishi bo'yicha organik birikmalar quyidagi guruhlarga bo'linadi. Atsiklik va siklik. Atsiklik birikmalar bular alifatik birikmalar ham deyiladi. Ochiq zanjirli birikma. Ular to'yingan va to'yinmagan uglevodorodlarga bo'linadi. To'yingan uglevodorodlar alkanlar, to'yinmagan uglevodorodlarga alken, etilen qator uglevodorodlari diyenlar, poliyenlar va alkinlar kiradi. Atsetilen qator uglevodorodlari. Halqali siklik birikmalar ikkiga bo'linadi. Karbosiklik va getrosiklik. Karbosiklik birikmalar, ya'ni o'z navbatida alisiklik va aromatik uglevodorod, ya'ni arillarga bo'linadi. Alisiklik birikmalar to'yingan sikloalkanlar kiradi bularga va to'yinmagan sikloalkanlarga bo'linadi. Siklik birikmalar o'z navbatida quyidagilarga bo'linadi. Karbosiklik, bunda demak halqada faqat uglerotdan iborat, a getrosiklik birikmalar esa halqada uglerotdan boshqa azot, kislorod, oltin g'or saqlovchi birikmalar. Demak, quyida sikloalkanlarga va sikloalkenlarga misollar keltirilgan. Aromatik uglevodorodlarga, demak, benzol, naftalin, antratsen, fenantren va boshqalar kiradi. Getrosiklik uglevodorodlarga demak 5 halqali bitta getroatomli birikmalar misol qilib keltirilgan. Organik birikmalar tarkibidagi funksional guruh tabiatiga ko'ra klassifikatsiya. Funksional guruh deb organik birikmalarni kimyoviy xossalarini va ma'lum bir sinfga taalluqliligini belgilovchi atom yoki atomlar guruhiga aytiladi. Organik birikmalardagi funksional guruhlar birikmalarning qaysi sinfga kirishini belgilaydi. Masalan, OH guruh bor bo'lsa, spirt va fenollar, karbonil guruh bo'lsa, aldegid va ketonlar deb bo'linadi. Ayrim funksional guruhlar va tegishli organik birikmalarning sinflanishi quyidagi tablitsada keltirilgan. Bu yerda demak bo'yicha, agar karboksil guruh bor bo'lgan birikmalarni karbon kislotalar deyiladi. Sulfa guruh bor bo'lgan birikmalar sulfa kislotalar. Karbonil guruh bor bo'lgan birikmalar aldegidlar yoki ketonlar. Gidroksil guruhi bor bo'lgan birikmalar demak spirt yoki fenollar. Tio guruhi tutgan birikmalar merkapto birikmalar, amino guruh tutganlar, birlamchi amino guruh tutganlar, aminlar, ikkilamchi amino guruh tutganlar, iminlar, uchlamchi amino guruh tutganlar, imidlar deb ataladi. Organik birikmalarni nomenklaturasi deganda moddalarni nomlashda ularning tuzilishini va molekuladagi atomlarning fazoviy joylashishini belgilaydigan
kimyoviy til tushuniladi. Organik birikmalarni nomlashda quyidagi nomenklaturalardan foydalaniladi. Demak, birinchisi trivial, tasodifiy yoki tarixiy nom. Bu trivial nom bilan nomlashda birikmani qaysi yo'l bilan olinishiga, nimadan olinishiga va nima uchun ishlatilishiga qarab nomlanadi. Masalan, chumoli aldegida, chumolidan olingani uchun, pirouzum kislata, uzumni pirolis qilib olingani uchun, askarbin kislata yoki C vitamini, skorbut so'zidan olingan bo'lib, singa kasalini davolash uchun ishlatilgani uchun askarbin kislata deb aytilgan. Ratsional nomenklatura. Bu nomenklaturada asosan hamma birikmalar metanning hosilalari deb atalib turib nomlanadi. Lekin murakkab, juda tarmoqlangan strukturaga ega bo'lgan moddalarni bu nomenklatura bilan nomlab bo'lmaydi. Uchinchisi, demak, sistematik nomenklatura. Bu nomenklatura 1957 va 1965 yillardagi sezlarda maxsus komissiya tomonidan ishlab chiqilgan nomlash sistemasi qabul qilindi. 65 yilda Geneva nomenklaturasi takomillashtirilgan holda, ya'ni ayrim tuzatish va tartibga solish orqali EUPAC, SOF va amaliy kimyo xalqaro ittifoqi komissiyasi tomonidan ishlab chiqilgan yangi nomenklatura e'lon qilindi. Hozir esa bu sistematik nomenklatura nomini oldi. Bu nomenklaturaga asosan nomlashda quyidagilar e'tiborga olinadi. Birinchi, uzun zanjir tanlanadi. Ikkinchi, zanjirning qaysi uchida o'rinbosar yaqin bo'lsa, o'sha tomondan nomerlanadi. Uchinchi, oldin kichik sonli o'rinbosar keyin kattasi aytiladi yoki ikkita bir xil o'rinbosar bo'lsa D, uchta bo'lsa tri, to'rtta bo'lsa tetra so'zlari ishlatilib qo'shib aytiladi. Eng oxirida asosiy zanjir nomi aytiladi. Masalan, mana quyida keltirilgan demak formulani quyidagicha demak 2 4 5 5 tetrametil 3 etil Gepten de nomlanmaz.